Bugun sukutga beryapti. Eshit. Bu ovoz vayronalar ostida qolgan bolalarniki. Hali go'dak eding, kulging tongdek edi. Orzularing oppoq, qorlar misol pok edi. Qo'lingda daftar, yuragingda ming umid. Hech kim bilmas edi umring bo'larin qisqa bir zid. Onangning duolari ortingdan ergashar, otangning nigohida porloq ertang yashar. Bir qo'ng'iroq sadosi seni maktabga chorlar, bir portlash va sukut quchog'iga olar. Ey dunyo, aytchi, nega jim qarading? Begunoh bolalarni nega asray olmading? G'azo yig'ladi, Eron yig'ladi, yig'ladi onalar, osmon ham yig'ladi. Bir tomchi ko'z yoshi dengiz bo'lib oqdi, har bir kichik yurak armon bilan to'xtadi. Urushdan hech kim yutmaydi hech qachon. Eng katta mag'lub bolalik bo'lar har zamon. Gazoda chang bo'sti yarim yozilgan xatni, o'yinchoqlar kutadi qaytmaydigan egani. Eron sinflarida bo'sh qo'ldi partalar, devorda o'sig'liq qolib ketdi rasmlar. Bir qo'lida kitob, bir qo'lida sayot, ko'zlarida porlardi ertangi kun najot. Ammo qora tutun yopdi moviy osmonni, yulduz bo'lib ketishdi begunoh bolalar endi. Bola millat tanlamaydi na tilni na chegarani, mehr go'man taniydi butun insoniyatni. Ko'z yoshining rangi bir, dardi ham bir xil. Vijdon uyg'onsa edi, balki o'zgarmasmidi yili. Hali go'dak eding, umr bahor edi. Kulging butun olam uchun eng go'zal kuy edi. Bugun esa isming duolarda yashaydi. Har bir pok qalb mehr bilan eslanadi. Ey Robbim, bolalar kulgisin qaytar yerga. Rahmating yog'ilsin butun bashariyatga. Urush emas, tinchlik bo'lsin insoning g'alabasi. Har bir bolaning hayoti dunyoning keng katta boyligi.